O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Tojikiston Respublikasi Prezidenti Emomali Rahmon muzokaralarni kengaytirilgan tartibda davom ettirishdi. Tomonlar strategik sheriklikni kengaytirishda qat'iy ekani va bu borada aniq choralarni ko'rishga tayyorligini ta'kidladilar. Muzokaralarda savdo-iqtisodiy hamkorlikni yanada kengaytirish, sanoat kooperatsiyasini chuqurlashtirish, transport sohasidagi va hududlar o'rtasidagi sheriklikni rivojlantirish, energetika yo'nalishidagi ulkan salohiyatni samarali ishga solish, madaniy-gumanitar almashinuvlarni davom ettirish, zamonaviy tahdid va xatarlarga qarshi kurashish bo'yicha hamkorlikni mustahkamlash masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev tovar ayirboshlashdagi ijobiy suratga qaramay, kelgusi yilda uni 2 barobarga ko'paytirish uchun yangi o'sish nuqtalarini topish muhim ekanini aytdi. Shu maqsadda erkin savdo rejimidan istisnolarni bekor qilish va notarif to'siqlarni bartaraf etish masalalarini kelishishni tez fursatda yakunlash muhimligini ham qo'shimcha qildi. O'zaro tovar yetkazib berish hajmini oshirish va nomenklaturasini kengaytirish uchinchi mamlakatlar birgalikda chiqish imkoniyatlarini izlash lozim. Davlatimiz rahbari O'zbekiston mamlakatlarimiz hududlari va yetakchi korxonalarning sanoat kooperatsiyasini kengaytirishdan manfaatdorligini ham ta'kidladi. Transport va tranzit tashishlar sohasidagi hamkorlik ham strategik yo'nalishdir. O'zbekiston prezidenti mamlakatlarimiz tranzit salohiyatidan samarali foydalanish, shaharlar o'rtasidagi havo qatnovlarini kengaytirish va avtobus qatnovlarini tiklashni taklif etdi. Shavkat Mirziyoyev ikki mamlakat viloyatlari va tumanlari kesimida to'g'ridan-to'g'ri tizimli muloqotni yo'lga qo'yish muhim ekanini ta'kidladi. Ikki mamlakatning ulkan gidroenergetika salohiyatidan samarali foydalanish va suvdan foydalanish masalalari bo'yicha konstruktiv hamda o'zaro manfaatli muloqotni davom ettirish masalalari ham muhokama qilindi. Ikki davlat rahbarlari an'anaviy faol gumanitar almashinuvlarni davom ettirishga kelishib oldilar. Davlatimiz rahbari diplomatik munosabatlarimiz o'rnatilganligining 30 yilligiga bag'ishlangan qo'shma madaniy tadbirlar dasturini amalga oshirish, shuningdek, ikki mamlakat yoshlari festivalini tashkil etish, Dushanbe va Toshkentda zamonaviy o'zbek hamda tojik adabiyotining tanlangan asarlari antologiyalarini nashr etishni taklif etdi. Muzokaralarda zamonaviy xatar va tahdidlarga qarshi kurashish sohasida, ayniqsa Afg'onistonda yuzaga kelayotgan vaziyat asnosida hamkorlikni kuchaytirish muhim ekani qayd etildi. O'zbekiston va Tojikiston Afg'oniston bo'yicha tinchlik muzokaralarini qo'llab-quvvatlash, ushbu mamlakatni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga qaratilgan loyiha hamda dasturlarni amalga oshirish, uni mintaqaviy iqtisodiy sheriklikka faol jalb etish tarafdori ekani ta'kidlandi. Tomonlar Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi, Shanxay Hamkorlik Tashkiloti, Islom Hamkorlik Tashkiloti, Iqtisodiy Hamkorlik Tashkiloti, Orolni Qutqarish Xalqaro Jamg'armasi kabi xalqaro va mintaqaviy tuzilmalar doirasida hamkorlikni davom ettirish hamda bir-birini qo'llab-quvvatlashga tayyor ekanini tasdiqladilar. Tashrif haqida batafsil ma'lumotlar bilan dasturimizning keyingi sonlarida tanishishingiz mumkin.